Tarixdagi eng sirli jumboqlar. Birinchi qism. Dom daraksiz yo'qolgan 43 talaba. Bugundan kanallar berib boriladigan sirli hikoyalarning har birini bemalol detektiv asarlar syujeti deb atash mumkindir. Ammo detektiv asarlarda barcha sirli oxirgi sahifalarda ochilib, jumboq yechiladi. Mazkur voqealar esa, garchi ularning ba'zilari ustida insoniyat 10 yildan oshiq vaqt davomida bosh qotirayotgan bo'lsa ham, hanuzgacha jumboqligicha qolmoqda. 2014-yilda Meksikaning Ayotzinapa pedagogika kollejida o'qiyotgan 43 nafar talaba Igualada namoyish o'tkazishga borishgan. O'sha kuni u yerda merning rafiqasi aholi bilan uchrashuv o'tkazish kerak edi. Shaharni korrupsiya botqog'iga botirgan mer politsiyaga o'zini bu muammodan xalos etishni buyurgan. Uning buyrug'iga binoan politsiya talabalarni hibsga olgan. Shafqatsiz hibsga olish natijasida 2 talaba va 3 nafar tinch fuqaro o'ldirilgan. Qolgan talabalar esa mahalliy Guerreros Unidos jinoiy guruhiga topshirib yuborilgan. Ertasi kuni ko'chadan talabalardan birining jasadi terisi shilingan holda topilgan. Keyinchalik yana 2 talabaning qoldiqlari topilgan. Bunga chiday olmagan talabalarning qarindoshlari va do'stlari mamlakatda keng miqyosli siyosiy inqirozni keltirib chiqargan ommaviy namoyishlar o'tkaza boshlashgan. Shundan so'ng beshavqat shahar meri uning ham tovoqlari va politsiya boshlig'i qochishiga uringan. Biroq bir necha haftadan so'ng hibsga olingan. Viloyat gubernatori ham iste'foga chiqishga majbur bo'lgan. Bir necha o'nlab politsiyachilar va amaldorlar hibsga olingan. Faqat bitta narsa sir bo'lib qolaveradi. Qolgan 43 nafar talabaning taqdiri haligacha noma'lum. Ikkinchi qism. Oak Islanddagi pul qudug'i. Yangi Shotlandiya qirg'og'ida Kanada hududida kichik bir orol bor. Uning nomi Oak Island yoki Eman oroli. U yerda mashhur pul qudug'i mavjud. Afsonalarga ko'ra, mahalliy aholi uni 1795-yilda topgan. U juda chuqur va murakkab tuzilgan kon bo'lib, unda afsonalarga ko'ra behisob xazinalar yashiringan. Shu paytgacha ko'pchilik odamlar unga tushga urinib ko'rgan. Lekin qurilishi juda noqulay va xazina qidiruvchisi ma'lum bir chuqurlikka tushgandan so'ng konni tezda suv bosa boshlaydi. Ularning so'zlariga ko'ra, dovyurak xazina ixlosmandlari 40 metr chuqurlikda toshdan yasalgan lavhani topib olishgan. Unga esa 15 metr chuqurlikda 2 million funt sterling pul ko'milgan degan yozuv bitilgan. Shu voqeadan so'ng bir necha avlod vakillari o'sha va'da qilingan xazinani topib chiqishga harakat qilgan. Hatto AQShning 32-chi prezidenti Franklin Delano Roosevelt Garvarddagi talabalik yillarida bir guruh do'stlari bilan Oak oroliga omadini sinab ko'rish uchun kelgan. Ammo xazina hech kimga nasib etmagan. 3-chi qism. Men kimman? 2004-yil bir kuni tongda Georgia shtatidagi Burger King yemakxonasining oldida bir noma'lum erkak uyqudan uyg'ongan. Uning ustida na kiyim boshi va na yonida hujjatlari bor edi. Eng yomoni shundaki, u o'zi haqida hech narsa eslay olmagan. Esida mutlaqo hech narsa bo'lmagan. Politsiya tomonidan puxta tekshiruv o'tkazilgan bo'lsa-da, uning hech bir joydan biror daragi chiqmagan. Yo'qolganlar ro'yxatida ham bunday belgilarga ega odam ham yo'q. Fotosuratidan taniy oladigan qarindoshlari ham bo'lmagan. Ko'p o'tmay, unga Benjamin Kyle nomi berilgan va u to hozirgi kungacha yashab kelmoqda. Hujjatlarsiz va qandaydir ma'lumotga egalikni tasdiqlovchi sertifikatlarsiz unga ish topilmagan. Biroq bitta mahalliy tadbirkor u haqida televizion dasturdan xabar topib qolib, unga achingan va idish tovoq yuvuvchi sifatida ishga joylashtirgan. Benjamin
Hali ham o'sha yerda ishlaydi. Uning xotirasini tiklash uchun vrachlarning olib borgan sayi harakatlari va uning avvalgi izlarini topish uchun politsiya tekshiruvlari natija bermagan.